Assalomu alaykum, akalar, yaxshi keldinglarmi, hormanglar. Konsert yoqib qo'ysanglar o'ylayman, bitta ko'chada mehmonlar kelyapti. Qani e'tibor, hurmat qani? Siz ustasizlar, o'sha buzilganligi uchun ustachiga chaqirdingiz sizlarni. Artel emasmi konditsioneringiz? Ne unaqa deyapsiz? Artel bo'lgan buzilmas edi. Bas yo'q. Mehmon kutish yomon ko'rasizlarmi deyman. Nega unaqa deyapsiz? Stolga hech kim yemaydigan shokoladlar bilan qorayib ketgan bananlarni qo'yib qo'yibsizlar. Ketdi ish qilinglar. Azim, ne biz o'zi kasb shu kiyib olganmiz? Ha, bizani sezon. U ham mayli. Kechagi 18 talik konditsioner bor-u, shuni mashinamga o'rnatib oldim. Nimaga? Mashinam konditsioner yaxshi ishlamayapti-yu. Hozir Sibirda yurganda yuribman. Ha, besh, besh. Ey, qo'limni ushlab tur, to'g'rilab oling. Qo'yib yuboring faqat. Vuy, jon! Kim? Men konditsioner tuzatadigan bo'laman. Konditsionerchilar shu dedi-yu. Men tepadan pastga tushib ketdim hozir. Yoningizdagi it cho'tdami? Mani aytyapti, aka. O'shani tez pastga tushirib oling. So'rab olishim kerak, tez. San meni yo'q hozir. Olyapman.